Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugungi ish kunimiz ham oxiriga yetyapti. Fayzillajon, Ibrohimjon ijodda. Narx-navolar. Shalvarlar o'rtacha 20 ming so'mdan оптом ga uchtalik, 52, 54, 56 размер. Ishlab chiqarish Qo'qon tovar. Yubka materiali, ХБ materiallari ham bor. Фунта materiallari ham bor. ХБ. Mana bunga o'xshagan futbolkalarimiz 11 ming beryapmiz buni. Ibrohimjon mana ijodda. Xo'sh, mana bambuklar 11 ming, 12 ming sotyapmiz. 56 gachalik, 60 gachalik shortilar. Bu ham 54 dan 58 gacha. 15-16 ming sotyapmiz. Sharoitga qarab, narxiga qarab kelishsak bo'laveradi. Bugun 3-aprel. Mana bu futbolkamiz Gidetti, masalan 5 yoshlarga, 6 yoshlarga to'g'ri keladi. 7 ming beryapmiz оптом ga, 7 ming so'm. Futbolka, ХБ futbolka, shortilar. Hop, Gidetti 11 ming, 12 ming, 12 yosh bolalargacha 11 ming, 12 ming beryapmiz. Ko'ylaklar mana 30 ming beryapmiz. Hammaga rahmat. Like bilan подписка ni ko'paytiraveramiz. Xudo xolasa. Kundan har kuni video chiqarishga harakat qilamiz.